Assalomu alaykum, kanalimizni hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganch shahrini dim bir zo'r yerida joylashgan yangi qurilgan binoni, 4 qavatli binoni 3-qavatida joylashgan 2 xonali, 60 kvadrat metr bo'lgan kvartira bilan tanishib chiqamiz. Местоположение: Ibon tarafda bizani El Xorazmiy ko'cha. Shu дом ni eldi. Unda oq здание, bu O'zbekiston гостиница si, shuni eldinda El Xorazmiy ko'cha. Dimon qaytib aytamiz desak, endi bunda avvalgi медучилище, bu tarafi bizani обходной chiqadi. Endi bunda областной роддом. Ya shundan kelasizlar, ya sest ya MIB yonidan kirib kelasizlardan, endi роддом yonidan kirib borasiz. Hozir uygacha kirib boramiz, xudo xohlasa. Nasib etsa. Ko'chalari asfalt. Ko'rib turganlaringiz deyin. Endi bizani роддом ni здания sini oxiri. Xudo xohlasa. Joyimizni ham suvi, свет i, gazi полностью shu роддом nikine ulangan. Uchun desa, suvi, свет i, gazi ulanmaydi. Ne, o'chmaydi. Xudo xohlasa. Uzr. Ko'rib turganlaringizdek, полностью asfalt va borincha hozir uyini ham bir donishib ko'rib chiqamiz, xudo xohlasa. Bog'chasi shuda. Maktab sal beriroqda, 30-maktab. Ivonda ham litsey bor. Matematika bilan bir narsa. Keyin bu ne ham bor? Ne litseyi bor bunda, harbiy litsey ham bor. Mr. Fast kirib kelsangizlar ham bo'ladi, lekin uni yo'li sal neto'roq. Imondan kirib kelganlaringiz ma'qul. To'g'ri. Endi uyda ko'pincha odam bo'lmaydi. Men o'zimni nomerimni shunga qo'yaman. Bo'lmasa o'zi jo'ram oldida odam emas. Telefonlashib keladigan bo'lsangizlar, ana kelishlaringizga xudo xohlasa taxlashtirib qo'yamiz netib ya. Kelishlaringizga qarab planlashtiradi deyman uyni egasi. Nomerini beraman, vaqtini qarab. Ha, telefonlashib kelaverasizlar, xudo xohlasa. Yana shu дом. Детский площадка si bor. Yana bunda bizani 41 son davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, ya'ni bog'cha. Садик. Va alaykum assalom. Yana o'ynab yuribdilar. Привет deb qo'yinglar. Eldindan ham bu yoqda qo'ysanglar ham bo'ladi mashinani. Eldindan kelib bu yoqda qo'ysanglar ham bo'ladi mashinani. Yana shu дом imiz. Qani? Bismillah. Doğru. Uygacha tushirib keldik. Лестница sidan baland emas. Past. Endi dik emas dejakman. Hurmatli tomoshachilar. Bir etajda 3 aholisi, 3 xo'jalik bor. Buni ustida ham etaj bor. Oxirgi etaj emas. Yana shu joy. Qani, xudo xohlasa, bismillah deb uyga kiramiz. Joyimiz avval reklama chiqqan. Bir odam olaman dedi, lekin pulini taxlolmay qoldi. Ko'rib turganlaringiz ikki xona, bunda zali, bu tarafda спальня, bu tarafda bizani санузел, ya'ni vanna tualet, bu tarafda кухня. Hamma yerini ideal etib remontdan chiqarib qo'yibdi do'stimiz. O'zi do'stimizni uyi. Mesha ko'rib turgan bo'lsang, класс bosib qo'yasanlar. Так. Bu zal. Bizani zalimizni eni bo'yi ko'rsatingmi? Metr urib ko'rsataverin. Baribir sizlar minnatmisizlar, ishonmaysizlar. Коробка si 60 dan ulli chiqadi. Xolos, коробка sidan urib ko'rsatamiz. Zalimizni размер ine kiradigan bo'lsak. 557 386 общий квадратура 2156. Ko'rib turganingizdek, обой lari yaxshi, мощный bulardan urilgan. Devorlari под маяк suvog'idan chiqqan, hurmatli obunachilar. Oyoq telari laminat, laminatlar ham hattoki laklan urib qo'yibdilar. Bunda joyimizda perdasi. Bunda radiator issiqqina. Joyimizni dokumenti 100% hurmatli obunachilar. To'g'ri odlaringizga o'tadi. Hech qanday bugun o'tib beraman, ertaga o'tib beraman degan gurunglarni qilmaydilar. Bunda bizani спальня oladi. Так, birimiz размер i. Endi birimiz sal ulug'roq bo'lishi kerak edi. Кухня kichik qilar edi unda. Takining 4 3 288 общий квадратура 11 64. Обой larni ko'rib turibsizlar. Yaxshi моющий обой lardan bosilgan perdalar ham законный turli nasib qo'yibdilar. Yine bunda yine lyustralar ham yaxshi lyustralar qistirilib turibdi. Keyingi masalada yana bunda bizani санузел, ya'ni vanna tualet. Ner kafel bo'lsa, shu теплый пол, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz ham shu. Oyoq teri теплый пол, kafel, devorlar ham kafel, потолок gacha, потолок i plastik. Vanna qo'yilgan, unitazi qo'yilgan, раковина si qo'yilgan. Bunda kir mashin joyi ham bor. Сушилка водяной yurtlaringizning. Xullas, joyimiz tayyor. Yashamoqqa to'g'ri kirib yashayverasizlar. Hech qanday muammo bo'lmaydi hech tomondan. Unda bizani огромный кухня, hurmatli obunachilar. Кухня si bo'ldi. Shu yerda o'tirib ovqatlansanglar ham bo'ladi bir 6 odam. Mebelni ko'rib turibsizlar, потолок gacha urilgan. Mebeli. Bunda холодильник. Televizor. Oyoq tillari kafel плюс теплый пол. Gaz plitalari встроенный. Так, bu yon tarafda adashmasam bizada котёл. Yana. Котёл dan airfel bo'lib ketdi, stabilizator, reduktori hammasi bor. Joyimizda novula qolishi, novula ketishi ustida gaplashib olinaveradi, hurmatli obunachilar. Bunda fartikini ham granit urib qo'yibdi, 60lik. Endi o'zi yashash uchun qilib qo'yibdi, hurmatli obunachilar. Hech qanday birov uchun emas. Shuning uchun yaxshi versiyani urib qo'yibdilar. Hozir endi sizlar bilan, hurmatli obunachilar, общий квадратурani bir o'lchab beraylik. Shunday filon bo'lsak to'g'ri keladi. 60 kvadratini aytganimdan suvoq puvoqlari bilan shu 60 boradi. 59 va 51. Hurmatli obunachilar, bu yerlarda suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bog'cha, maktab yonida. Transportdan ham muammo yo'q shunda desa, hozir yo'lni ustini ko'rsatdim-ku. Shudan 13-avtobus dinni yurib turibdi. Dokumentlar 100% to'g'ri odlaringizga o'tadi. Hurmatli obunachilar, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetib borayotir. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qilamiz. Sog' bo'linglar, hamon bo'linglar, kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu like, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi videoroliklarda sog'likda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Hamma yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin. Hurmatli obunachilar, layklarni gumburlatamiz. Fikr mulohazalarni kommentariy yozib qoldiramiz.